Noturar joyuna turar joyga o'tkazishda nimalarga e'tibor qaratish kerakligini bilasizmi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 200-sonli qaroriga asosan bino va inshootlarning ixtisoslashuvini o'zgartirish, qayta qurish, rekonstruksiya qilish hamda o'z hududida qo'shimcha bino va inshootlarni qurishni tegishli ruxsatnomasiz amalga oshirish taqiqlangan. Noturarni turar joyga o'tkazishda muhim jihatlari belgilangan. Misol uchun, noturar joy avariya holatda emasligi, turar joyga o'tkazilayotgan xona qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer maydonlarida joylashmaganligi, xonaning bozorlar va boshqa savdo markazlarida, mahalliy davlat hokimiyatlari organlar binolarida joylashmaganligi va yana boshqa talablari bor. Bugungi kunda noturar binoni turar joy toifasiga o'tkazish bo'yicha arizalar soni ortib bormoqda. Har bir holat kadastr xodimlari tomonidan joyiga chiqqan holda o'rganilmoqda va ayrim berilgan arizalar haqiqatga yaqin kelmasligi o'z isbotini topmoqda. Misol uchun, Namangan viloyati 3 tumanida yashovchi fuqaroga tegishli bo'lgan hududi 4000 kvadrat metr molxona inshooti vakolatli organ ruxsatnomasiga asosan turar joy toifasiga o'tkazilgan. Molxona hududini belgilangan talablar bajarilmay turib, turar joy toifasiga o'tkazish naqadar to'g'ri? Buxoro viloyati, Buxoro shahrida 1049 kvadrat metr maydondagi noturar obyekt joriy yilning avgust oyida turar joy sifatida qayta ro'yxatdan o'tkazilganligi aniqlandi. Tasvirda ko'rib turganingizdek, bugungi kunda ushbu inshootdan turar joy sifatida emas, boshqa bir necha maqsadlarda foydalanib kelinmoqda. Farg'ona viloyatining Quva tumanida tegishli ruxsatnoma bilan noturar joyni turar joy toifasiga o'tkazilgan. Lekin hozirda bu joyda tadbirkorlik faoliyati olib borilayotgani va qarovsiz qolgan binolar mavjudligi aniqlandi. Obyektning yer maydoni 3196 kvadrat metrni tashkil etadi. Qurilish osti maydoni esa 807.165 kvadrat metr. Sardoriya viloyati Mirzaobod tumanidagi mana bu savdo do'kon binolari 2009 yilda noturar joy sifatida davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. 2024 yilda turar joy toifasiga o'tkazish uchun vakolatli organ ruxsatnomasi berilgan. Hozirda turar joy sifatida foydalanib kelinayotgan inshoot bo'yicha arizaga rad javobi berilgan. Bunday harakatlar orqali ayrim qo'shninoq ichidagi shaxslar soliqdan qochishni, uni kamroq to'lashni maqsad qilgani aniq. Ammo bir narsani unutmaslik zarur. To'lanayotgan soliqlar farzandlarimiz kelajagi, mahalla yu ko'chalar obodligi, jamiyatimiz va yurtdoshlarimizning farovon turmush yo'lida safarbar etiladi. Kadastr xodimlari esa arizaga muvofiq noturar binoni turar joyga o'zgartirish talablari bajarilmaganda arizani rad etishga haqli.